Halo. Ana halo. Samarqandda Alxan Palvan kurashayapti. Örgüt tumanında. Mana bu Ahmet Palvan bilan Alxan Palvanni 300 ming bir kilo. 300 ming bir kilo ekan. Mashina sarkasini beringlar Buniyat Palvanniki. To'xta. Sarkasini olib turlaringmi? Ha, olibdi polvonni. Birinchi to'xta ham kurashtiramizmi? Ha. Hey, boyagiday bo'lmas Ro'zboy polvon. Yana shu tushmasan, mana shu polvonga beramiz o'tdi. Kurash bunday bo'l. Kurashdi. Mana hozir tovoqlar qo'yganmiz, faqat halollar olasizlar polvondan. Endi qo'ymaymiz hech kimni qaytadan. Halol. Thank you.
halol. Halol. Va joningdan ilhom. İlham çek. Polvon kim qatin go? Qani birinchi tovaga. İlham çek. Birinchi tovaga dua beramiz.